Ne zaman sorun var oğlum? Hazır ki aytilgan. Hazır ki aytilgan. Turdi domullar nomidan 100 dollar. Azamat bilan qahramonning nomidan aytilgan 200 dollar. 300 dollar puldi. O'zimizning makirdan namoz balon. Otamda şer yazman yakka qilib tashlar. Ilozini endi qoran aqil. Qoran. Qoranga 500 ming qo'shib beramiz bu balonga. Halol. Yonlara qaytdi. Yonlar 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 qaytdi.